Bazar mahkamasining tegishli qaroriga asosan 2020-yil 1-yanvardan boshlab yo'l patrul xizmati inspektorlari o'z faoliyatlarini mobil video kameralardan foydalangan holda olib borishlari belgilangan. Hozirgi kunda bu kameralar sinovdan o'tkazilmoqda. Navbatdagi lavhamiz shu haqda bo'ladi. Salam Pay bu foydali kursda amalga oshiriladigan pul o'tkazmalari. Jo'natiladigan pul miqdori kiritilganidan so'ng kursni boshqa tizimlar kurslari bilan solishtirish mumkin. Pul o'tkazmasini jo'natish uchun istalgan bank kartasidan foydalanish imkoniyati juda qulaydir. Salam Pay. Bu yaqinlaringiz haqidagi g'amxo'rliklarga to'la foydali pul o'tkazmalari. Yo'l patrul xizmati xodimlarining yo'l harakati qatnashchilari bilan o'zaro munosabatlari hamda maxsus moslamalardan foydalanish tartibi to'g'risidagi Vazirlar Mahkamasi qaroriga asosan yo'l patrul xizmati inspektorlari o'z xizmat vazifalarini mobil video kameradan foydalangan holda oshkora olib borishadi. Mobil video kamera bilan ishlash jarayonida xodim yo'l harakati qatnashchisini to'xtatgandan keyin uning oldiga borishi, o'zini tanishtirishi, lavozimi, unvoni, familiyasi haqida ma'lumot berishi, uning talabiga ko'ra ko'krak nishon belgisini ma'lum qilishi va eng muhimi yo'l harakati qatnashchilariga mobil video kameradan foydalanayotganini ma'lum qilishi. Kelgusida noqonuniy xatti-harakatlar sodir etsa, aybini isbotlash uchun undagi video yozuvdan foydalanishi mumkinligi haqida ogohlantirishi lozim. Hozirgi kunda Toshkent shahrida mobil video kameralarni test rejimida sinovdan o'tkazish ishlari amalga oshirilmoqda. Sinov davomida kameralar turli ob-havo sharoitlarida, turli ko'rinishlarda, har xil holatlarda, vaziyatlarda ishlatilib ko'riladi. Sinov tekshiruvlarida aniqlangan kamchiliklar esa kameralarni ishlab chiqaruvchilarga yetkaziladi va bartaraf etiladi. Shuningdek, ma'lumotlarni saqlash qurilmalari, dasturiy ta'minot ham sinovdan o'tkaziladi. Yo'llarda turli kelishmovchiliklar va ziddiyatlar, bahs-munozaralar kelib chiqmasligi aynan mana shu qurilma hamda dasturiy ta'minotning to'g'ri va aniq ishlashiga bog'liq. Mobil video kameralarini ishga tushirilishi birinchi navbatda shu soha vakillari uchun zarur, sababi kameralar orqali vaziyatni doimo nazorat qilib turish imkoniyati oshadi.